Ham 25 ming. Bu ham o'zizniki. O'zizni nomingizda bu ham. Motor ходовой larda ishi yo'q. Gibrid ekan, a? Propan gazda. Buni краска sichi, aka? Краска bu yerda bor. Oldi крыло sida пятно si bor, ha? Qolgan joyda yo'q. Bitta крыло sida пятно si bor ekan, 2015 Sons gibrid. Mana bu salonchalarning holati. Lacetti rullar qo'yilgan, 175 ming пробег, чехол lar qo'yilgan. Keling, ko'rsating orqalarni. Keyin kolonkachalar bor, salonchasi yomon emas. Orqa oynalar тонировка bo'lgan. Gazi propan, tabletka, gaz balon, mana bagajlarning holati. Moshincha chiroylikkina turibdi, посадка chalar qilingan, to'rtta yumshoq balonlar qo'yilgan. Краска si bitta mana shu yerda mana пятно si bor debdi, shu крыло sida пятно si bor. To'g'rimi, aka? Qolgan joyi toza. Toza, aka. Nechi pul narxi buni? Bu 5,5 deyapsiz, kelishib. Bo'lishini ayting, aka, bo'ldi, bo'lishini. 5200 da. 5000 qiling, buni ikkita moshin 5000. Ikkalasi ham 15, bitta 1.6, bitta gibrid. Kimda kim qiziqish bo'lsa, pastdagi nomerlarga aloqaga chiqaman.